Ya mana unaqamni kim oldi? Mana uni sana qilaman deb oluvdi. Ya o'zingni unaqang yo'qmi bola? Anam anaqa qildimda. Mayli, iftorlikka ularga aytdingmi? Ananing vaqti yo'q ekan. Mana u o'zining bugun anasi bor ekan. Ana bo'pti-da. Ozgina anaqa qilib tur qizim. Ha. Bo'pti, dasturxonga olib kelgan kolbasa palbasalarni anaqa manaqa qilib tur, anaqa. Olib kelgan hamma narsangizni ochib, anangiz chiqib yotibdi. Dada, anam nima qilamiz shunda? Ya hali uni anaqa qilmadilaringmi? Siz uni bizga anaqa qildimadingiz-ku? Ya men uni anaqa qil deyishim shartmi? O'zinglardan bilib anaqa manaqa qilib tashlasang bo'lmaydimi bola? Aytdim men senga o'sha anaqa qilaylik dedim. Ana nima qilding? Ha, anavini tagiga kiruvdim. Ana unaqa tegibdi. Yangi kiyimni anaqasini chiqardi. Bo'ldi, onangga ayt, anaqasi bor, anaqasidan anaqa qilsa, anaqalari ketadi. Nima edi uning ismi? Ana. Ana nima edi? Ha, ana mana, Babi. Oq kiyimlarni anaqasini chiqaryapti. Allergiyasi borlarni anaqasini chaqirmayapti. 100% Germaniyaning xomashiyosida anaqa qilingan ekanda bu. Vo, anaqa ekanda. Ozgina anaqa qilib tur qizim. Qo'shni, bir oy oldin qarz oluvdingiz, bering endi kerak bo'lyapti, ya. Ha, sizlar anaqa o'ylaydinglar-ku, ha? Ha, qo'shni bir oy oldin ana oluvdingiz, ana qiling endi, ana bo'lyapti o'zimga ham. Ozgina aniq qilib tur endi. Biron joyga aniq qilib ketayotganimiz yo'q-ku. Anavi qilmay qo'shni anavingizga siqsa anavi qiling-da. Og'zingga qarab anavi qilgin, anunimdan ketmasan. Bitta urib anuningni chiqarib qo'yaman.